Bu aqlli kiyim hisoblanadi. Aqlli kiyimning ichida 4 ta funksiyasi bor. Hozir hammasi o'sha yerda jamlangan. Birinchisi, ko'chada, ya'ni ish jarayonida ishchi bemalol quyosh panellari orqali 1 sekundda 7 kW pulga kiritishi mumkin. Bizning ob-havomiz bilamizki, hozir ham hali bahor tugamabdi, ekstremal issiq ob-havo bo'ladi. Ekstremal issiq ob-havo bo'lganda ochiq havoda ishlaydigan, cho'lqinda ishlaydigan ishchilar uchun ventilyator qurilmasi qo'yilgan va undan tashqari konstruktiv jihatdan. Nima qilmoqchisiz? Tushunarli. Loyiha zo'r. Buni qanday qilib sotmoqchisiz bozorga? Endi sotyapman hozir ham. Qancha sotyapsiz misol uchun? 2025-yilda Uztransgaz, ya'ni Kogon magistral gaz quvurlari bo'limiga 50 ta chiqarib berdim. Qancha qilmoqchisiz bu yil 26-yil? Qancha zakaz tushdi? Hali ikkita nimasini tushuntirmadim. Undan tashqari yana GPS ham bor. Yana bironta ekstremal holat bo'lganda esa ishchilarni qidirish, ya'ni GPS orqali qidirish ham mumkin. Biz pul tiksak bo'ladimi bunga rivojlantirish uchun loyihani? Bo'ladi. Qancha misol uchun sizga sarmoya kerak buni rivojlantirish uchun? Keling 1 milliard bo'lsin. Bo'ldi, Mirzobek. Gaplashing, tam loyihani ko'ring. Qayerga misol uchun implementatsiya qilsak bo'ladi?